Assalomu alaykum, Islom Ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli obunachilar, aziz aka-ukalar, mana bugun Xudo xolasa yana bir darvozamizni o'rnatib oldik joyiga. Hurmatli obunachilar, bu darvozamizni besh ariqqa o'rnatdik. Yangi hayot qishlog'iga o'rnatdik To'ychoy akamizni xonadoniga. Xudo xolasa darvozamiz juda ham chiroyli chiqdi. Darvozamiz razmeriga keladigan bo'lsak, sizlarga hurmatli obunachilar, endi sizlardan iltimos qilamiz, kanalimiz yangi bo'lganlar podpiska tugmasini bosib, bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan keyingi videolarimizni birinchi bo'lib kuzatib borasizlar. Darvozamizni endi ma'lumot qilib beradigan bo'lsak, darvozamiz eniga 3.90 bo'ldi. Hurmatli obunachilar, bo'yiga 3.50. 2 qavatli darvoza. Kimga shunaqangi darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Islom ustoz sizlarning xizmatlaringizda. Endi bu darvozamni sizlarga tushuntirib o'tadigan bo'lsam, materiallarini stoykalari 12x8. Hurmatli obunachilar, 12x8 ikkilik stenkada listlarimiz 1x8lik. 2 qavatli bo'ldi hurmatli obunachilar. Darvozamiz ko'rib turasizlar, Xudo xolasa joyiga konkretni o'rnatdi. Kraskalarimizga ham Xudo xolasa javob beramiz, garantiyali kraskalarimiz ham zanglamaydi, boshqa bo'lmaydi Xudo xolasa. Joyiga juda ham chiroyli chiqdi bu darvozamiz. Kimda qanaqangi fikr bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Agar videolarimizda kamchiligi bo'ladigan bo'lsa, sizlardan uzr so'raymiz. Darvozamiz holati. Bu darvozamizni endi 1 kvadrat metrini 1 million 500 ming so'mga olib o'rnatdik, hurmatli obunachilar. Orqa tomonida ham eshigi bor, obshiy summasi 20 million so'mga olib kelib o'rnatdik. Buni arzon variantlari ham bor, 1 million 100 ming so'mdan 1 million 200 ming so'mdan ham varianti bor, faqat bir qavatli chiqadi, hurmatli obunachilar, 1.8likdan. Profillarimiz ham 1.5lik, 6x4 profil. Profillarimiz 6x4, mana chaspaylar, vibralar ko'rib turasizlar, shunchali darvozamiz Xudo xolasa. Orqa holatlari, mana zamogimiz holati. Orqasi center zamok bo'ldi. 2 qavat bo'lganini hisobiga xuddi shunday bo'ldi akalar mana. Oshiq-moshiqlar 3tadan qo'yib berdik, chunki 3.90 ga 2 xonatligi bor edi-da. Bu yoqda mana eshigimiz. Sharmankalisli eshik bu. Mana ko'rdingizlar, sharmankalisimiz ham juda ham chiroyli, oddiy, chiroyli chiqdi. Bu sharmankalislarni kvadrat metrini 650 ming, 700 ming, 750 ming so'm qilib beryapmiz bir kvadrat metrini. Eriga 1.20, bo'yiga 3.5 bo'ldi. Zamoklarimiz million zamokdan. Ko'rib turasizlar, kraskalarimizni ham ko'ringlar, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa juda chiroyli. Ana darvozamiz orqa ko'rinishi. Monitorlarga e'tibor bermaysizlar, olib kelganda, o'rnatganda chang bo'lib, u bu narsa bo'ldi. Ana oldi holati. Onu pastlari ham 2 qavatli 1.8likdan 2 qavati bo'lgan. Taglari kantina shvillar. Bu darvozamizning nomi hurmatli obunachilar. Ko'ryapsizlar, darvozamizni yong'oqlisli darvoza deyiladi bu. Chunki yong'oqchalari ko'p bo'lgani uchun yong'oqli deyiladi. Kimga shunaqangi darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilinglar. Islom ustoz sizlarning xizmatlaringizda. Qo'llab-quvvatlab bitta like bosib qo'yasizlar.